Jaluzining ham vaqti keldi do'stlar. Xorazmda 45-50 gradusgacha issiqlar ko'tarilyapti. Sizlarga aksiyalarni ko'rsatib o'tamiz hozir. Do'stlar, shu oyning 10-dan endi oyning 10-gacha aksiyada turgan narsalarimizni ko'rsatib o'tamiz. Bular 130 000 so'mdan boshlanadi inshaalloh. Chabi yog'imizda qila. Kvadrati 130 000 so'mdan. Bu shirkada turganlarimiz 100 000 so'mdan boshlanadi. Mana hozir ana shu yerdan bu yoqqa eddinli top mana yergacha 100 000 so'mdan do'stlar. Bularımız kvadrat 100 000 so'mdan aytib o'tdik. Mana buni birinchida turganimizning turishi 500 000 so'm. Buni ham soni chegaralangan asqapti. Mana bu yoq boshinda bor ekan do'stlar. Mana 1 2 3 4 5 sanovli 6 dona mi qapti. Mana shu turishi 500 000 so'm ekan. Ustanovkasi yo'q aksiyada turgan narsalarda. Bu hech qanday qiyin emas, kelib olib shunda tushuntirib beradi, olib borib o'zingiz taqsangizlar ham bo'ladi. Birinchisini berasang, yuqorida turganini 200, ikki qatar 200. Ikki qatar 200 ang, orqasini 160. 160. Chetkisi 90. Chetkisi 90 ming so'm, kvadrat ang. Ha. Server og'imizdan endi shunday ajoyib aksiyalar bo'ladi. Adresni tushuntirib o'tamiz. Yangi qurilgan Xonsaroyning yon boshida. Gullanga kelasizlar, Urganchoqdan kelaversangiz, o'ng qo'l bilan Gullandek hammozaga o'tib ketaverishda Xonsaroyning yon boshida. Telefon nomerlarini qoldiramiz, telefonlashib kelsangizlar ham bo'ladi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.